Kelin, bloger kelin, o'g'ri kelin, noshukur kelin, bir kunlik kelin, tilim chekkan kelinchak, dovdir kelin, yolg'onchi kelin, vaysaqi kelin, dobron kelin, sayohatchi qaynona kelin, esi past kelin, nafsi buzuq kelin, erkak shoda kelin, erkatoy kelin, o'yin qaroq kelin, ayyor kelin, o'g'ri kelin, bokschi kelin, zolim kelin, diplomist kelin, cho'loq kelin, qo'shni kelini toparmon kelin, otadan o'g'ilni ayirgan kelin, befarosat kelin, mahriga kelik so'ragan kelin, tuxumyam eplab qovuraolmaydigan oliy ma'lumotli kelin, sho'rlikka kerak bo'lgan kelin, oilasini chantaj qilgan yovuz kelin, yon kelin kelganda kelinga atalgan haytli, zo'ravonlik kuch qilgan kelin, yuqamoqday kelin. Xolamga kelin bo'lmayman, qishloq qizni kelin qilmayman. Kelinini qulday ko'radigan qaynona kelin qizingdek bo'la olmaydi. Soquv kelin bilan bir uyda yasholmayman, kelinimizni aldab yurgan ekan. Firibgar qaynona kelin, o'rni almashgan qaynona kelin, urushqoq qaynona kelin, la'natlangan oila kelin deydigan kelin bo'lib asli yuzini ko'rdim. Kelinchi deydimi? Narkoman kelin, to'yda tarsak yegan kelin, zinoni kasb qilgan kelin.